أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ Dinni yolg'onga chiqargan kishini ko'rdingizmi deydi. Din hisob degani. Fotiha surasida aytgandek, Maliki yawmiddin desa hisob kunining podshohi degani. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ Hisob ne demek? Qiyomatni, qiyomatda hisob kitob bo'lishligini yolg'onga chiqargan kishini ko'rdingizmi? Alloh subhanahu va taolo rasuliga shunaqangi bir uslubda ajablanarlik tarzida bir xitob qiladiki, o'zimizda insonlar tilida ham bor. Bir insonga har xil yo'l bilan tushuntirilsa, gapirilsa, nasihat qilinsa, olmasa ko'rdingmi deydi shu odamni qilgan ishini. Ya'ni bir taajjub bo'ladi. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ Endi yuqoridagi holatda Alloh eslatyapti ki, Qurayshga Alloh fe'lni halok qilsa, ularni birdam qilib ularga imkoniyat berib qo'ysa, qishu yozlarda rehlat qilishligiga Alloh ularga imkoniyat berib qo'ysa, aroyat ko'rdingizmi endi bularga yolg'onga chiqarib o'tirishini degan. Shuncha ne'matdan keyin ham shukrona qilmasligini ko'rdingizmi degan. Yukazibu biddin hisobni yolg'onga chiqaradi. Hisobni yolg'onga chiqarishlik turkumi ham har xil bo'ladi. Hisobni yolg'onga chiqarishlik inson dunyoda go'yoki yashaganda hech bir uning oqibati yo'qdek yashashligi ham hisobni bir yolg'onga chiqarishlik bo'lib qoladi. Xotirjam bo'lib qolishlikni o'zi hisobni yolg'onga chiqarish. Omon inson bo'lib qolishligi inson xotirjam bo'lib, ya'ni hech Allohning bir balosi kelmaydi deb o'ylab qolishligi ham hisobni bir yolg'onga chiqarish deyiladi. Bu hisobni yolg'onga chiqaradigan kishini ko'rdingizmi? Uning sifati nima? Fadalika allazi yad'ul yatim. Bu shunaqangi insonki, yetimni qahr qilib haydaydigan inson. Kim hisobni yolg'onga chiqarganligini bilmoqchi bo'lsangiz, shuning uchun ham zaifga qilgan muomalasiga qarang. Yetimga, miskinga tutadigan yo'liga qarang. Mana shu odam hisobni qay darajada ishonadi, qiyomatga qay darajada yolg'onga chiqargan, mana shuni bilib olasiz. Butun yer yuzidagi zulmni sababi hisobga ishonmaslik. Yoki hisobni xayolga keltirmaslik. Hatto musulmonlar ichida ham bir-biriga nisbatan zulm bo'lishligining sababi hisobni unutib qo'yishlik. Masalan, bir inson bilan bir savdo qilyapti, hozir urushib ketyapti. Oddiy bir dunyoviy masalada urush, to'polon, janjal, bir-birini urush, so'kish, o'ldirish darajasiga boraman deydi. Shuning sababi nimada? Yahuddin hisobni insonlar izidan chiqarib qo'ygan, ya'ni bu dunyoda go'yoki hamma haqqini o'zi olish kerakdek. Hisob kuni bor degan narsa odamlar tushunmaydi. Mana shu insonni keyin yana zulmga undaydi. Yoki biroq uni obro'siga tegib qo'ysa, u ham uning obro'siga tegmasdan bir sukut qilgisi yoqmaydi. Nega? Chunki hisob kuni uni xayolidan ko'tarilgan. Go'yoki hamma narsasini shu dunyoda olib olish kerakdek. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga nega aytganda la tusabbihi an o'g'ri, Oyisha onamiz o'g'rini so'kkan. O'g'ri endi so'kiladigan odam. La'anallohu as-sariq fa'alallohu bis-sariq kaza deb Oyisha onamiz haligi o'g'rini la'natlab, haqoratlab so'kib yotsalar la tusabbihi anhu deganlar. La tusabbihi anhu degani undan hisobini yengillatma degani. Ya'ni hisobi bor-ku. Nima qilasan yengillat? Insonni hayotda xotirjam yashatadigan oyat mana shu oyat bo'ladi. Hisob degan narsaga inson ishonishi. Alloh taolo Qur'onda aytib qo'ydi-yu, "Fama ya'mal misqala zarratin sharra yaroh" degan. Zarra misqolichalik yomonlik qilgan odam ko'radi dedi. Nimaga talashadi endi dunyoda inson? Moliga birov tajovuz qilganmi, obro'sigami, nafsigami?
birovga unga zulm qilganda men ham haqqimni olishim kerak deb turib olish mana shu hisob kunini unutishlikning bir natijasi bo'ladi. Xuddi shuningdek, zaif bechoraga foydasi tegmaydiganga yordam qilmaslik ham hisob kunini unutishlikning bir natijasi bo'ladi. Miskindan nima foyda? Miskinga yaxshilik qilsa. Buni hisobga ishongan odamlargina qila oladi. Dunyosida unga bir foyda kelishi dargumon. Yetimga yaxshilik qilsa nima foyda? Qachon bu yetim hali katta bo'ladi? Va katta bo'lgandan keyin eslaydimi yo'qmi qilgan yaxshiligini? Va bunga yaxshilik qaytaradimi yo'qmi? Bu dargumon narsa. Lekin hisobga ishongan odamgina buni qila oladi. Ammo bu dunyoda boshqalarga yaxshilik qiladigan insonlar ko'p. Bu insonlar ularni bir ortdan keladigan yaxshilikni umid qilgandan qiladi ko'pincha. Shuning uchun Alloh taolo solih bandalar sadaqa qilishlikdagi sifatini bizga o'rgatib qo'ygan. Birovga yaxshilik qilganda mana shu sifat bilan sifatlanishligi kerak inson. İnnemâ nut'imukum livajihillah. La nuridu minkum jazaa'a wa la shukura. Biz Allah'ın yüzü üçüngine sizlerge taam veremiz. La nuridu minkum jazaa'a. Sizlerden birer mükafat istemeyimiz. Wa la shukura. Şükrana hem istemeyimiz. Yani maktav, hareket dualar, ona kadar neler istemeyimiz diyen. Bana şu hem hesap gününü insan kay derecede işhaniş, işhanmesliğinin alamadı. Hozir birov sizga yaxshilik qilsa, shunga agar bir chiroyli deb duo qilmasa, hali ko'ngliga tegib qoladi. Yoki endi men narsasini olib ketib, birog'iz jazakalloh ham demadi deydi. Bu nima bir dunyoda shu duo olish uchungina yoki inson duo qilib qo'y deyishligi ham birovga yaxshilik berganda. Ya'ni yaxshilik qilgan inson borib turib bir insonga, "Men bir duo qilib qo'ying deb bir narsa beradi." Nimaga hisob kuni uchun bermayapsanmi? Nimaga duo qilib qo'ying deysan ya'ni? Nega inson Alloh beradigan mukofotni shu darajada bir gumonlik qaraydi-da, o'sha insonning duosini bir ishonchli deb o'ylaydimi? Bu o'shandan bir shukrona istash bo'lib qoladi. Va kim sizga kafolat beradi? Siz yaxshilik qilgan odamni sizga duo qilganda ixlos bilan duo qilyapti, sizga shu duosi mustajob bo'ladi deb. A sizga yoqish uchun endi berdi, duo qiladi, hoji yo'q, nima qilsin u? Bu undan shukrona istash bo'lib qoladi. Solih bandalar shunaqangi ish qilishadiki, la nuridu minkum jazaa, sizlardan biz qaytarilgan bir mukofot istamaymiz. Vala shukura, maqtov shukrona ham istamaymiz degan. Innama nut'imukum liwajhillah. Allohning yuzi uchungina taom beramiz. Mana shu hisobga ishona olgan odamgina bu ishni qila oladi. Hech qanday yomonlasa ham, hattoki unga qizig'i yo'q endi, yaxshilik qilgan odam. Mana Abu Bakr Siddiqning siyratida Alloh mana shuni ko'rsatib qo'ydi bizga. Mistah degan o'zlarini qarindoshi edi. Muhojir inson edi. Abu Bakr u insonga hijrat qilib kelgandan beri o'shanga bir xarajatini Abu Bakr bo'yniga olgan. Shu Abu Bakr radhiyallohu anhu qilib yurardi. Mistah bo'lsa radhiyallohu anhu Alloh afv qilsin, shuda hammamizdan Oyisha onamizga tuhmat qilgan, ya'ni zino qildi deb tuhmat qilgan insonlar safiga qo'shilib qolib, u kishi ham shu gapni gapirib qo'ydi. Endi qiziga zino qilgan degan tuhmatni gapirgandan keyin inson qanaqa holatga tushishi tabiiy. Yana yaxshilik qilib yurgan odami, ham qarindoshi. Abu Bakr radhiyallohu anhu qasam ichdilar, shunda Allohga qasam qaytib senga bermayman endi dedilar. Alloh taolo shunda oyat tushirdi. Sizlardan birunaqangi badavlat kishilar, fazilat egasi bo'lgan odamlar bu insonlarga, miskin qarindosh muhojirlarga bermayman deb qasam ichmasiz, afv qilsin, kechirsin. Ya'ni haqlaringni dunyoda olgan kishiga o'xshab qolmanglar. Abu Bakr radhiyallohu anhu sadaqani davom ettirdilar yana. Haqiqiy mana bu mu'minning sifati edi. Jazo kuni uchungina amal qila bilish. Bu inson esa mana shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, kim hisob kuniga iymoni qay darajaligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, odamlarga xususan bechoralarga qiladigan muomalasiga qarang. Fazalikal ladiy deb shuning uchun birinchi o'rinni keltiryapti. Hisobni yolg'onga chiqargan odam kimligini bilmoqchimisiz? Ana bu odamni ko'rib qo'ying. Bu shunaqa odamki, sifati shuki,
yadu'ul yetim, yetimge kahar kıladı. Da'a yadu'u degeni şunu cirkip salıp haydiydi. Yüzünü bürüştüredi çünkü. Kıyametini Allah Subhanahu ve Teala yavmuna abus nomlaydı. Bir kızık nokta var şu ayette. Kıyametti Allah Teala yavmuna abus diyen. Yavmuna abus diyen yüzler bürüşe diyen gün. Kimin yüzü bürüşe diyor, kıyamette kimin yüzü bürüşmeydi? Dünyada miskinge yüzünü bürüştürgen adamlar, yetimge mi, miskinge mi, beçorege mi, yardım sorgen de avzayı büzülüp, kavağı yülüp getirdiğin adamlar, kıyamette yüzü bürüşeydiğin adamlar bular. Şunun için yukarıda biz okuyan ayette, ahirede, yani mumullar sadaka kıyken de miskinge, la nuridu minkum ceza'an ve la şükura deyip, biz sizlerden şükrana ya ki ceza istememiz diyen de ayette devamında etedik ki, inna nekhafu min rabbina, biz Rabbimizden korkanımızdan kılamız. Yevmen şundaki günden korkamız ki yevmen abuse, yüzler bürüşe diyen günden, kamtarira, yüzler bürüşüp tırşıkete diyen günden korkanımızdan kılamız diyen. Yani müminler onu aldı ki bravo yardım sorup kise yüzünü bürüştürüşten korkadı. Ne gel? Kıyamette yüzünü bürüşüp kaladı bu mesela diyen. Şunun için hazır uçalarda sıfatlı Allah ayeti yaptı bana. Biz ne kılamız? Allah'dan korkamız ki dünyada miskin bir şöyle ki yüzümüzü bürüştürsek yaman abuz. Hala kıyamette yüz bürüşe diyen kim var? Ana şu günde yüzümüz bürüşüp kalışından korkamız diyen. Ana bu Ma'un suresi de ayeti yaptı ki bu yetimge kıygende şuna kanki yüzünü bürüştürüp cirkip salıyken adam ana bu kıyamette yüz bürüşe diyen adam bulan. Kim? Kıyamette yüzüm bürüşmesin. Azaptan bu, çünkü ki hafaliklenmez, azaptan yüzün bürüşmesin dese, dünyada miskinge, zayıfke yüzünü bürüştürmesin. Bunun hemmesi ki insanga yordam bulayırgenlerse ne dese, hesap günüge imanını küçeytirir. Ne ki insan sadaka kılalmaydı gahkıda? Çünkü iş anılmaydı. Adamlar hazır, bankçelik Allah'ın imanı yok. Banka işanı pul koyadı. Albar pul koyadı. Bir kafir, Allah lanetle gencayı, rüvahurlar. Çünkü işanı pul koyadı. Kupetir bir adı. Lekin Allah'a işan olmaydı. Hesabke işan olmaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerine işan olmaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste etkiler birilerin kıygen bir sadaka Allah'ın kuluge tüşüp, Allah'ın birilerin atını, balasını terbiye kılıp, katta at kılıp, yetiştirgen de kılıp, sizlerde kıyken sadakayını hem Allah-u Teala alıp, katta bir sadaka kıl kıyamette, uzlayınca kaytarıp verirdi degenler. Bu iş anılmaydı çünkü. İmanı kurtarmaydı. İnna Allah'a yurbis sadakat. Ayet var bana. Allah sadakalarına faiz kuşadı. Bana dünyada uşa banka koyulgen pülü köpeği genedik, Allah'ın kuluge verilgen nerse, faiz koşuladı kıyametke kadar. Yur biz sadakat diyen. Sadakatlerde riba kıladı Allah. Yani kupetir bir adı diyen. Riba kıladı diyen kupetir bir adı. Gittiyiz böyle var. Ondan aşığı geçe kupetir bir adı diyen. Bu nerseler, ayetlerge ya ki hadislerge men işan gelmem deyip lekin yetimge kahar kıyan adam ya ki miskinge bir yardım kılayık dese bir kahar kıyılıp yüzü bürüşken, kavağı yürüyen adam, hesap günüge imanı var adam değil miydi bu? Şunun için biz adamlarda kıyken, teleden çıkan, gafige karıp kimliğini anılamayız. Ayette başta kareli ki Allah-u Teala Resulü gelmezdi. Araayette kurduğunuz mu dedi? İnsanlarda kıyken, hat hareket eden kurup kimliğini anılamayız. Ayette orada hemen iman kilitirgen ben. Alem tesma' demedi Allah Resulü gelmezdi. İştmediniz mi onu iman kilitirdin diyen yok. Hemen ayette orada iman kilitirgen ben. Biz fiili bilen onu kimliğine anılığı olamız. Yetimge kahar kılıç, yani biçoraki kahar kılıç, birinci alamet hesap gününü yalanına çıkarken. Kürpçülük öyleydi ki hesap gününü yalanına çıkarken dese bir ayetse bulmaz mıydı ki hesap gününü yalanına çıkarkenlik alameti zina kıladı mesela. Hesap gününü yalanına çıkarkenlik alameti uğurluk kıladı.
odam o'ldiradi desa bo'lmasmidi? Yo'q. Nega? Chunki zino qilsa inson Allohdan qo'rqishligini shart emas zinodan tiyilish uchun. Uyalgandan ham kimlardir masalan shamandalikdan qo'rqqandan ham zino qilmaydi. O'g'irlik qilsa Allohdan qo'rqqandan emas, egalari bor narsani. Qo'lga tushishi mumkin, xatar bor. Mana shuni o'g'irlikdan to'xtatib turadi, hisob kuniga ishonish emas. Odam o'ldirish desa qo'rqadi. Odam o'lib ketavermaydi osongina. Ortdan qoladiganlar bor. Mana bunaqangi katta-katta ishlarda haqni talab qiluvchilari bo'ladi. Lekin yetimga qahar qilsa kim uni haqqini olib beradi unga? Hech kim olib bermaydi. Ana shunda uni basharasi ochiladiki, ya'ni zaifga kuchini ko'rsatishligidan basharasi ochiladi. Ha bu endi o'g'irlik qilmagan, zino qilmagan, aroq ichmagan bo'lsa bu yaxshi odam bo'lmaydi bu. Chunki u ishlarini odamlardan qo'rqqandan ham qilmay yuraveradi. Bechoraga qilayotgan muomalasidan uni kimligini ko'rib qo'ying degandek qilib, aroyta ana shuni ko'ring degan mana. Yada oliyatim yetimga qahr qiladi. Uni quvib solib haydaydi. Bu yerda muammo faqat yetimda emas. Ya'ni zaif degan ma'no bor bu yerda. Har qanday zaifga kuchini ko'rsatadi. Bu nizom o'tgan ummatlarda halok qilgan, hozirgi ummat ham halok qilgan nizom mana shu bo'ladi. Zaifga kuchni ko'rsatish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisda ulaika allazina kanu idza saraqa fihim ash-sharif taraku. O'shalar o'tgan ummatdagilar ichlarida bir badavlat odam o'g'irlik qilsa, qo'yib yuborishardi. Endi bir qilib qo'yibdi badavlat odamga sharmanda qilish yaramaydi. Ichlarida bir zaif odam o'g'irlik qilsa, olib kelib qo'lini chopishardi degan. Ha, Allohning shariatini qo'llab, Allohning shariatini qo'llab bechoraga qilishardi faqat. Lekin boyga badavlatga kelganda hech kim ovozi chiqmaydi. Hozir ham xuddi shunaqa nizom. Nafaqat bu kufr nizom ichida, balki musulmonlar ichida ham xuddi shunaqa nizom. Katta bir mansabda o'tirgan odam bo'lsa hech kim uni gapira olmaydi. Lekin bir zaif odam bo'lsa hammaga oson shu gapirish. Hamma har tarafdan gapirib o'shani tahlil qilish o'zicha oson unga. Yoki xossatan kufr nizom ichida qarasak ham yani yetim go'yoki yani biz miskin bechora odam xorlanishligi go'yoki bu bo'lishi kerak tabiiy holatdek insonlarga shunday singdirilyaptiki mana kinolar ishlanadi. Kinolarning ssenariysiga qarasangiz hammasida shu bir ma'no bor go'yoki bir yetim bola bo'ladi shu hammadan tepkilanib urib tayoqni yeb gap eshitib katta odam bo'lib ketadi. Go'yoki shu fikr singdiriladiki yetim bo'ldingmi tamom shu tayoqni yeb katta bo'lasan. Hammadan ta'na eshitib katta bo'lasan. O'shandan keyin katta odam bo'lasan. Qanaqa nizom bu? Shariatda unaqa gap yo'q. Shu fikr g'oya singdirib yuborilgan. Shuning uchun hozir yosh bolalar mana shunaqa g'oya bilan o'sib katta bo'lyapti. Shu kinolarda ko'rganlik sababidan hammasi shunaqa bo'lishini orzu qiladi. Urib, tepkilanib, tayoq yeb keyin bir katta odam bo'lib ketishni orzu qiladi. Bu islom nizomi emas bu. Islomda shuning uchun ham islomiy xilofat bo'lgan zamonlarda hech qachon yetimxona degan gap bo'lmagan. Yetimxona degan gap yo'q. Nega? Odamlar o'lmaydi emas, o'ladi, otasi o'ladi, onasi o'ladi. Lekin bir urug' aymog'i bilan bir inson qirilib ketmaydi-ku. Masalan bir insonning akasi o'lsa, ukasi uni farzandni olib tarbiya qilib katta qilgan, valisi bo'lgan, boshlig'i bo'lgan. Hatto qo'shnisini bolasini olib tarbiya qilib katta qilgan, yetimxona degan gap bo'lmaydi islomda. Bu o'sha yetimga qahr qilishlik, yetimxona ochishlik degan gaplar ana shu hisob kuniga insonlarda ishonchi yo'qligidan kelib chiqyapti. Fazalika allazi yad'u al-yatim va la yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinga taom berishga odamlarda undamaydi ham ular. Bunda ham bir qiziq nuqta bor. Yetimga taom bermaydilar. Vala yut'imunal miskin demagan. Vala yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinga taom berishga odamlarda undamaydi bir.
Nega o'zi bermaydi demayapti, taom berishga undamaydi deb gapiryapti. Boshqa bir oyatdan xuddi shunday deydi. Kalla balla tukrimunal yatim. Yetimni hurmat qilmaysizlar, wala tahadduna ala taamil miskin. Miskinga taom berishga ham undamaysizlar. Bir xil o'sha oyat bilan mana bu ikkita oyat. Nega taom berishga undamaysizlar deydi? Chunki odamlarda hozirgi kunda mana ko'rib turibsiz, hamma zamonda unaqa odamlar bor. Bir narsa ber, mana yordam qilaylik yetim miskinga desa, hozir hamma o'zidan ortmayapti deydi. Yo'q menda deydi. Xo'p, aytaylik yo'q ekan senda. Lekin bir aytib odamlarga, uni ham bir akasi bordir, ukasi bordir, uni ham bir do'sti bordir, uni ham bir gapi o'taydigan qo'lda odami bordir. Odamlarga bunday bir aytib tashabbus qilsa bo'ladi-ku insonlar. Kelinglar mana shunga yordam qilaylik deb odamlarni undash, miskinga, yetimga taom berishga undashlik. Yo'q, uni ham qilmaydi u. Mahalligining alomati shunda uni. U faqat bahona qiladi xolos, menda ham hozir o'zimda yo'q nima qilaydi. Shuning uchun Alloh bermaydi demayapti, bermaydi desa bahonasi topiladi. Undamaydi deyapti taom berishga. Endi bu undamasa ham qaniydi, shunaqa odamlarni ko'ryapsizki, hozir qaytaradi. Ya'ni odamlarni taom berishdan yoki taom berishga undashdan qaytaradi. Shu darajada odamlarda bir pastkashlashib ketishdiki, baxillik shu darajada tuban holatga borib qoldi. Qaytaryaptilar odamlarni. Shunaqangi bir tashabbus qilinsa, yomon narsadek bir qabul qilishadi. Abus degandek yuqorida yuzlari burishib ketadi. Abu Zar al-Ghifori radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib so'raganda, mana shu hadisda bir mavzuga tegishlik joyi bor. Ya Rasululloh, qaysi amal afzal deganda Rasululloh Allohga iymon keltirib jihad qilish deb keyin Abu Zar so'raydilar. Ya Rasululloh, qanday qulni sadaqa qilsam afzal? Ya'ni bir qul ozod qilmoqchi bo'lsam, qanaqa bir qullarni ozod qilsam yaxshi bo'ladi deydi. Endi odamlardan hozir so'rasangiz, tayin gap, nimadir bir qilsang bo'ladi, endi ozmoz qo'ldan kelgancha deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, aghlaha samanan va anfasuha inda ahliha. Eng qimmatini va egalarida eng nafisini sadaqa qilsang, o'shasi yaxshi deganlar. Eng qimmatini. Mana sadaqaga undash qanaqa bo'ladi? Eng qimmatini olib sadaqa qildi deganlar. Egalariga eng suyuklisi borib so'raydi, qullarining eng o'tmay qolgani qaysi demaydi, eng yaxshisi qaysi, o'zingga eng yoqqani, qimmati deydi. Ana shu eng yaxshi sadaqa bo'ladi deganlar. Abu Zar aytadilarki, ya Rasululloh, agar shunga qodir bo'lmasam-chi, ya'ni bunaqangi eng qimmatbaho narsani olib sadaqa qilishga kuchim yetmasa nima qilay? Tu'inu soni'an deydilar. Shunaqa ishni qilayotgan odamni ko'rsang, o'shanga yordam berasan. Har bir odam shunaqa qilyapti ekan, men ham qo'shilay, senga qo'shilib qolay, shu yarmini men olay shuni. Yaxshi bir narsa olib sadaqa qilyapti ekan, yarmiga meni ham qo'sh, men bir o'zim ola olmayman shuni deydi. Mana shu ikkinchi qodir bo'lmagan odamning ishi bo'ladi mana. Tu'inu soni'an deganlar. Aw tasna'u li akhraq. Yoki mutlaqo bir ishga yaroqsiz bo'lgan odamga bir ishini qilib berasan. Mana shu ham bir sadaqa bo'ladi. Bahona yo'q hech kimga mana. Menda yo'q, shuning uchun qayerdan beraman degan bahona yo'q. Har bir ish qiladigan odamga borib shuni ishini qilib berasan ham, o'sha ham bir sadaqa deganlar. Agar shunga ham qodir bo'lmasam, ya Rasululloh deydi. Xo'p, aytaylik shunaqangi bir odam ekan. Tanbal bir baxil odam ekan, shunaqa tubal odam ekan, hech narsaga qodir emas. O'zi ham qila olmaydi, boshqaga sherik bo'lib ham qila olmaydi, o'rtaga tashab ham qila olmaydi yordam. Xo'p, shunaqa odam ekan. Borib birovga bir ozgina bir yordam ham bera olmaydi qo'ldan kelgan ish bilan. Shunaqangi bir uquvsiz odam ekan, hech narsaga yaroqsiz. Nima qilish kerak shu odam? Takuffu an-nasi sharrak. Fazalika sadaqa deganlar. O kema qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hech narsaga qodir bo'lmasang, odamlardan yomonligingni tegib o'tirgin, o'shanda sadaqa sendan deganlar. Ha shunaqa hozir odamlar o'tida shunaqangi bir tashabbuslik qilinsa,
insonlarga bir yordam berish uchun yetim miskinlarga o'rtaga tashlanishlik bir targ'ib qilinsa, hech bo'lmaganda jim o'tirgin, o'sha ham seni bir sadaqang bo'ladi. Odamlar shuni ham qo'ldan kelmayapti hozir. Yo'q, gapirib qo'yaveradi, og'zidan har narsa chiqib ketaveradi. Tilini tiyib tura olmaydi. Biroq unga bir narsa qilgin demadi hali. Takuffun nasi anishar, ansharrik yomonligingdan odamlarni tiyib turgin. Yoki takuffu sharraka aninnas. Ana ham bir sadaqa deganlar. Odamlarni to'smagan ishi bo'lmasa, shu ham bir sadaqa deganlar. Aslida bu insonni ichidagi kasallik shuki, bu bilib qo'ysin, shuni aytayapmiz, o'zini tuzatishlik uchun o'sha odamlar. Nima bor uni dardi, nima kasali bor uni? Nega bunaqa bu odam? İçideki dardı çünkü onun içide şu başka hem şunday bulup ondan uzup gitsin istemeydi halas. Başka hiç nasıl bir de cevap yok onge. Allah Teala ayette etkendik. Vaddu lev tekfurune kema keferu fetekunune seva. Ayette etkendik bu aslında küfür hakkıdaki gen. Lekin başka hısletler hem adamları da şuna kabul edin. Bana Yahudlar, Nasraniler nege Müslümanlaki tecavüz kıladın? Vaddu ular istediki ular kafirligidek, sizlar ham kafir bo'lsanglar da teng bo'lsanglar ikkalaring ham. Hech kim o'zib ketmasa ulardan shuni istaydi. Mana odamlar ham shunaqa. Xayr ihson qilibmi, o'rtada tashabbus qilib o'zi qila olmasa ham targ'ib qilib odamlarni undabmi? Hech kim ulardan o'zib ketmasa, hamma ularga o'xshab yursa, o'sha ularga yaxshi bo'ladi. O'shanaqangi insonlar haqida Alloh aytadiki, "Fala tattakhizu minhum awliya." Ana shunaqa insonlardan sizlar oshni tutmanglar degan. Odamning oyog'iga bolta uradi u. Ham qiluvchilar oyog'iga, ham qilinuvchilar oyog'iga bolta uradi. Shuni ko'ramiz atrofda insonlar ichida. Qiladigan odamlarni ham hafsalasini o'ldiradi. Shu yaxshilik qilinadigan odamlarni ham oldiga borib qo'rqitadi. Vahme soladı yüreğine, uşana hem tosadı. Keyin ikilesi bir bulsa, hursan bulup kalı uğradı. Şimdi kim uşalardın gafı geldiyse, ayıp onu hem uzadaki, فَلَا تَتَّقِذُ مِنْهُمْ اَوْلِيَا uşana kalardan aşını tutmayılardı yansıla Allah. Şu manalar üçün hem Allah-u Teala وَلَا يَحُدُّ diyat, حَدَّ digene undaş. Odamlarda targ'ib qilish, miskinga taom berishga, bechoralarga yordam berishga odamlarda targ'ib qilish deyiladi. Demak, buni hech qanday yomonligi yo'q. Inson o'z nafsi uchun odamlardan yordam so'rashi yomonlangan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisda la tazalul mas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawmal qiyama wa laysa ala wajhihi mudghatul ahm deganlar. Birlaring shu odamlardan so'raveradi, so'raveradi. Qiyomatda lekin kelganda yuzida bir parcha go'sh bo'lmaydigan holatga keladi. Ya'ni yuzsizlik qilib, tilanchilik qilib o'rgandan keyin jazo qiyomatda betida yuzida go'shi bo'lmaydi. Suyagi chiqib keladi. Bu inson o'z nafsiga so'rashligi. Lekin boshqaga yordam qilinglar deb insonlarni targ'ib qilishi bu odamlar buni noto'g'ri tushunmasligi kerak. Bu o'zi bir muhtoj bo'lsa kerakda shuning uchun so'rayapti deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tinimsiz sahobalarni targ'ib qilardilar sadaqaga. Sadaqa qilinglar, sadaqa qilinglar. Hatto mana ayollarni sadaqaga targ'ib qilganlar. Bu Rasululloh o'zlari ehtiyoj uchun emas, o'zlariga harom edi hattoki. Odamlar uchun. Bunda insonning oriyati ham kimasligi kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oriyati kelish kerak edi agar oriyat bo'lganda bu ish. Ajr bu. Shayton insonlarni mana shunaqa qilib o'zini ham qildirmaydi, tili bilan ham qildirmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Addal alal khayr kafa'ili. Birovni yaxshilikka bir yo'llab qo'yadigan odam bo'lsa, shuni qilgandek ajr. Sadaqa qo'lida yo'q bo'lsa, sadaqaga qodir insonlarga targ'ib qilib qo'yishligi ham shu ham bir aslida qilgandek ajr bo'ladi. Shuning uchun oyatda wala yahadduna kelyapti. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinga taom berishga odamlarda undamaydilar ular. Bu ham yuqoridagi hisob kuniga iymonda ko'rinadi. Chunki oson emas bu ham. Hammaga birdan gap topiladi. Tilanchilik qilib yuribdi degan. Hisob kuniga bo'lgan iymon, ya'ni odam o'zini obro'sidan voz kechib,
Birov uchun shu ishga qo'l uradi hisob kunidan umid qilib. Buni kofir shuning uchun ham qila olmaydi buni. Yoki iymoni zaif odam hisob kunidan ishonchi sust bo'lgan odam ham qila olmaydi buni. Chunki obro'si namozi yo'l qo'ymaydi unga. Hammasi shuning uchun sifat bular. Aro'ayta ko'rdingizmi degan, ko'rib bilinadigan sifat bular mana. وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Namaz okuvçilerge vayl olsun. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ Namazlardan bir parva bul kul edigen namaz hallerge vayl olsun. Ayette iki taife insanlar beyan kılmayaptı. Birincisi hakiki kafirler. Yukarıdaki sıfatlar o hakiki kafirlerdi ki. Yani hisob kunini mutlaqo yolg'on deyish, zarracha yetimga shafqat qilmaslik, miskinga taom berib undamaslik bu haqiqiy kofirlar sifati. Lekin fo bilan ya'ni av bilan emas, av degani yoki degani. Yoki deb ikkinchi toifa emas bu yerda, ya'ni fo bilan jumla yuqoriga bog'lanayotganligi bir dalolatki, bu sifatlarni faqat bir kofirlarda deb o'ylamanglar. Namaz hallerden bulunur mümkün bırakın sıfatlar. Ayetler birbirine bağlı bular yani. Çünkü fa bilen kiri yaptı. Fakat kafirde gene bardı böyle miydir bunun? Din künüge işanç süsleşken sana mumundan payda bulur mu nakı sıfatlar? Uşana kengi namaz haller bulsa, uşana kengi namaz haller ge hem vayl bulsun. Ular da yine kuşumcu sıfatları bulardı fakat kafirde bulmagen hısletler, ular namaz okuydu halas. Al-musallin deganda namoz o'qigan odamga aytiladi bu. Namoz o'qiyman deb niyatda yurgan odamgagina emas. Ha, demak, namoz o'qigan namozxonlar shunaqangi sifatlarga ega bo'lsa va bu oyatning davomida kelgan namozga beparvo, baxil namozxonlar bo'lsa, o'shanaqangi namozxonlarga voyil bo'lsa, odamlar bir qayerga qarab xayoli ketadiki, bir namoz beynamoz odamlar haqida peyonasi umrida yerga tegmagan odam haqida gapirilsa odamlarga yoqmayapti hozir. O'zlar ham yaxshi odam ularning nazrida. Holbuki namozxonlarga vayl deb o'tiribdi. Agar shunaqangi namozxon bo'lsa, vayl holiga voy bo'lsin ularni degani. Al-musallin degan sifatga erishgan bo'lsa ham hattoki. Lekin shu kofir fe'lini qilib baxil qahr qattiq, qizg'anchiq, ana shunaqangi namozxon bo'lsa. Namoziga ham yana beparvo. Alladina hum an salatihim sahun degan. An namozlaridan degani. Namozlarida degani emas ya'ni. Shuning uchun ham ato aytadilar. Alhamdulillahillazi qala an salatihim va lam yaqul fi salatihim. Allah ki hamd olsun ki an salatihim sahun degen fi salatihim sahun demegen. Çünkü alladine hum fi salatihim sahun dese namaz içinde hata ki yol koyu edigenler bu kadar. Bu adam, Müslüman adam kame ki dedin de halı gevail bu megen. Hem de var ki namaz içinde hayalı kaçadı, hata ki yol koyu edi. Ular nazarda tutulmaya tutuyordu demek. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de hem sadır buldu. Resulullah hem 4 rekatlik peşinde 5 rekat okuvardılar. An salatihim sahun deyipti. Yani namazdan hayal kaçıp kaladılar. Namazdan hayal kaçıp kaladırken mutlaka namaz parvası kemiydi, itibarsız. Bir gün okuydu, bir gün okumaydı. Yok ki cuma vaylar bana. Haftada bir cuma okuydu, kaganlarga bir parva. Yok ki iki mahal namaz kallar, işim vardı, kagan vakt namaz okumaya yuradı. Namaz vaqti chiqyaptimi, kiryaptimi, parvo qilmaydi. Ana shunaqa insonlar gapirilyapti. Bu ham yuqoridagi hisob kuniga iymon yo'qolganligining sababidan bo'ladi. Alladina hum an salatihim sahun, alladina hum yuraun, ular riyokor ular. Bu ham yuqoridagi sifatlarga qo'shimcha. Ya'ni yetimga qahr qilishligi, miskinga taom berishga undamasligi ham riyokorligi. Bu sifatlar haqiqatda insonda jamlansa birin ketin paydo bo'lar ekan ko'rasizki odamlar ichida ana shu bir o'rtaga miskinga yordam qilishga chaqirsa
Bechoraga yordam qilishga, yetimga yordam qilishga chaqirsa qizg'anadigan odamlar haligi to'y qilsa ko'rasizmi dabdabasini? Riyokor. Bir o'tirib bazmi jamish qiling desa ko'rasiz dabdabasini uni. Riyokor. 70 xil taom qo'yadi. Lekin yetimga chiqarsa yoqmaydi unga. Ko'rinmaydi unga foydasi chunki. Yoki masjid qurdisa ko'rasizmi dabdaba bilan beradi qancha so'rasa. Yuroun degan sadaqa qilsa ham riyo bilan qiladi. Lekin bechoraga qilinganda ko'rinmaydi uni foydasi. Shuning uchun unga bergisi kelmaydi. Namozda ham riyo bilan turadi. İbn Kesir rahmetullah aytganlar bu oyat hammaga umumiy. Ya'ni nafaqat kofirga munofiqqa emas, har qanaqangi insonda shu sifatlar topilsa umumiy bo'ladi. Bunaqangi riyo uchun to'y qilib, riyo uchun bazm qilib, lekin miskinga kelganda qizg'anadigan odamlar shunaqangi to'yini, shunaqangi bazmini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Sharrul valima, eng yomon valima shuki, allati yud'a ilayha al-aghniya va yutrak fiha al-fuqara." Boylar, badavlatlar chaqirilinadi-da, faqirlar tark qilinadi deganlar. Ya'ni badavlatlar kelsa beradi. Boy bechoraga, boy kambag'al bechoraga esa bermaydi. Sharrul valima bu. Alladina hum yuraun, ular riyo qiladiganlar. Va yamna'un al-ma'un va ma'unni man qiladiganlar. Ma'un aundan olingan bir so'zda shunaqa ma'nosi bor, yordam degani. Yordamni man qiladiganlar. Har qanaqangi yordamni man qiladi. Bu yordam moddiy yordammi, ma'naviy yordammi, hammasini man qiladi. Odamlarga ya'ni qizg'inadi. Yuqorida aytganimizdek, o'zi ham bermaydi, boshqa beraman degan odam bo'lsa, uni ham oldiga tushib to'g'anoq bo'ladi. Yoki ma'unni ham shundan kelib chiqadigan yana bir ma'nosi bor. Ma'un idish tovoqlar degan ma'nosi ham bor. U ham yordam aslida. Ular qizg'anchiqligi shu darajadaki birovga bir ishlatib turishga ham narsa bermaydi. Sadaqa qilishda endi xayoliga ham keltirmaydi degani bu. Va ishlatib qaytarib beraman desa ham bermaydi. Ma'un idish tovoqlar degani. Shunaqangi idish tovoqlarni ishlatib turishga ham bermaydi, man qiladi. Endi muammo faqat idish tovoqni man qilishligida emas. Yuqoridagi sifatlarga qo'shimcha bo'yani. Bular ya'ni odamlarga na Allohning ibodatida bir yaxshilik qiladi. Namoz o'qsa riyo qilib qiladi. Sadaqa qilsa riyo qilib qiladi. Na bir odamlarga qilgan yaxshiligida bir uni bir foydasi bor. Alloh bilan o'rtasida ham bir manfaati yo'q odam, bandalar bilan ham o'rtasida bir manfaati yo'q odam. Faqat shu o'zim bo'lsa degan odam bu. Shu harom qilinyapti xolos. Yani bir inson hamma sifatlari joyida bo'lsa, lekin bir odamlar omonatsiz bo'lib ketganligidan, omonatga parvosiz bo'lganligidan bir narsani idishni unga yoki bir jihozni, buyumni berganda buzib qaytargani uchunmi, boshqa uchun unga bermasa bu sifat unga tushmaydi. Chunki aksincha Alloh taolo fa'tu sufaha amwalakum mol dunyolaringni bir aqli kaltalarga berib qo'ymanglar ham degan. Ya'ni naqanga omonatga xiyonat qiladigan parvosiz insonlarga bu ular haqida aytilmayapti. Bu mutlaqo shu qizg'anchiqligi yuqoridagi daraja sifatlar bilan hammasi qo'shilgan odamlar haqida gapirilyapti. Bu suradan keyin inna atoynani biz sharhlagandik, lekin bu bog'liqlik nuqtasini aytmasak bo'lmaydi. Bizga biz alamtarodan boshlab ketmadik. Alamtaro kayfa fa'ala robbuka bi ashabil fil bilan, demak, Quraysh surasi bir-biriga bog'liq edi mana. Shuning uchun bu ikki sura birga bayon qilindi. Qurayshga ne'matni eslatib, keyin shu ne'matga nonko'rlik qilgan mana bunaqangi insonlarni holati ham o'sha ham bu sura ham yuqoriga bog'liq edi. Undan keyin Kavsar surasida Alloh taolo payg'ambariga biz sizga Kavsarni berdik. Robbingizga namoz o'qib qurbonlik qiling. Sizni haqoratda uchun inson o'sha aslida ne'mat qirqilgan odamdir deganda go'yoki bir ma'no borki, mana bu kofir yoki iymoni zaif, munofiq sifat odamlar bir idish tovoqni qizg'anib yotsa, siz tuya so'yib qurbonlik qiling.
Ular bir riyo qilib namoz o'qsa, fasolli li robbik, siz robbingiz uchun namoz o'qing degan. Hana bu mu'min bilan o'shanaqangi munofiqni sifatini ajratish uchun. Qurayshga Alloh taolo rihlat yoz qish safarlarini bergan bo'lsa, sizga Alloh Kavsarni berdi. Shuning uchun riyo qilmasdan robbingiz uchun namoz o'qing. Va ular qizg'anchiqligidek qilmasdan tuya so'yib qurbonlik qiling degan bir ma'nolar bor. Asl bu suralar tadabbur qilinsa juda muhim mavzular bor edi, lekin shu yerda to'xtaymiz. Qul qawli hada astagfirullah li va lakum subhanakallohumma bihamdik. Va ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka va atubu ilayk.